bir yigitga bittasi aytgan ekanda, o'rtog'i bir hikoya keladi. O'rtog'ini yaxshi ko'rar ekan, do'stim, seni yaxshi ko'raman, sendan ayrilgim kelmaydi. Eng yomon ayriliq bor do'stim. Shundan qo'rqaman. Eng yomon ayriliq bittamiz jannatga, bittamiz do'zaxga kirib ketsak, bu eng yomon ayriliq. Ke oshna, jannatga kiraylik. Namoz o'qigin, namoz o'qigin, do'rar ekan, do'a Xudo xolasi kiraman, masjidga kiraman, masjidga kiraman, masjidga do'rar ekan. Kuni kelib o'sha o'rtog'i, yosh yigit o'lib qolgan, janozasi masjidda o'qilgan. Shunda masjidga olib kirganda o'rtog'i yig'lagan ekan. Do'stim, shu o'ligim emas, tirigim kirganda xursand bo'lardim degan ekan. Qarang. Bu degani ajilu bittawbati qabla al-maut deb Rasululloh alayhi assalom aytganlar, "Ey ummatim, shoshil tavbaga, o'lim o'lib qolishingdan oldin." Mana shu atrofda o'zida yuzlab o'lib ketdi yoshlari, yuzlab.